Demek ki çempionat poyoniga yetib boryapti va Bunyodkor futbolchilari 2 tur qolganda chempionat yakunlari yaqinlashishiga 2 tur qolganda mamlakat chempionligiga sharafli nomni qo'lga kiritishdi va O'zbekiston sharafini Osiyo Chempionlar Ligasida nechta jamoa hal etishi masalasi ham ko'rib chiqilishi kutilmoqda. Aziz Ibragimov u bir raqibini aldab o'tdi va endi maydon markazi bo'ylab Azdalijonov uzoq masofadan zarba bersa bo'ladi va bu yerda Pavel Bugalla o'z o'rnida to'pni mohirlik bilan qaytardi. Jarayon maydonidan qaytadigan to'pni raqib darvozasi tomon yo'naltirishga harakat qilishmoqda. Anvar Soliyevgina maydon markaziga yaqinroq keldi. Qabli vaziyat va hisob ochilmoqda. Qadrli futbol ishqibozlari mana ko'rib turibsiz. Uchrashuvning 15-daqiqasida Aziz Ibragimov hisobni ochdi. Qo'shni Andijon viloyatida Vodiy derbisi Andijon hamda Navbahor klublari o'zaro kuch sinashyapti. Hozir esa Bunyodkor klub vakillari chap qanotdan jarima maydonini chekirib borishgan edi va hisob tenglashgani yo'q. O'yindan tashqari holat emas, balki to'p maydonni tark etib ulgurganligi sababli hozir darvozaga kiritilgan gol inobatga olinmadi. O'rinbosarlar tarkibi o'rtasidagi uchrashuvdagidek Anvar Soliyev hozir himoyachilardan qochib ketishga muvaffaq bo'ldi. Darvozabon yakkama-yakka chiqdi va uning zarbasidan so'ng to'p darvoza ustini yonginasidan o'tib ketdi. Hozir to'p jarima maydonchasiga yetkazib berildi. Himoyachilar to'pni qaytarishga urinib ko'rishdi. Xavfli vaziyat va to'p darvoza to'rida. Qadrli futbol ishqibozlari uchrashuvining 2-taymi boshlandi. Paxtakor va Bunyodkor jamoalari o'rtasidagi barcha uchrashuvlar qiziqarli kurashlar ostida o'tmoqda. O'z navbatida chempionatimiz saviyasi ko'tarilishini aynan mana shu jamoalar soni yanada oshsa demak ko'ngildagi ish bo'lardi. Hozir Bunyodkor futbolchilari hisobdagi farqni qisqartirishga muvaffaq bo'lishdi. Rivaldo boshi bilan raqib darvozasini ishg'ol etishga erishdi. Himoyachilar ham hozir o'z o'rnilarini tark etishgan. Demak, hujumga hozir himoyachilar ham qo'shilganligidan ko'rib turibmiz. Dunyoqa futbolchilar katta kuch bilan oldinga borishdi va bundan esa qarshi hujumda farg'onaliklar unumli foydalanishlari mumkin edi. O'yin qoidasini buzish bilan Xayrulla Karimov raqibini to'xtatib qolishga majbur bo'ldi. Farg'onalik futbolchilar esa jarima zarbasini amalga oshirishadi. Xayrulla Karimovga 2 sariq kartochka ko'rsatildi va u maydonni endi tark etish kerak. Hozir bundan avvalgi vaziyatda ham Xayrulla Karimov raqib futbolchilarga nisbatan qo'pollik ishlatgan va unda ham sariq kartochka bor edi va mana endi 2 marotaba o'yin qoidasi buzilishi. Endi qolgan daqiqalarda Bunyodkor klubi vakillari o'yinda 1 kam bo'lib harakat qilishadi. Demak, NFCchi faoliyati davomida Bunyodkor futbol klubini 1 marta mag'lubiyatga uchratmoqda. O'tgan yilgi mavsumdagi har ikkala uchrashuvda toshkentlik futbolchilarning qo'li baland kelgandi. 1-davradagi qayd etilgan hisobni ham hozir hamkasbim aytib o'tdi. NFCchi demak, mamlakatimizning yangi chempionini 2-1 hisobida mag'lubiyatga uchratmoqda. Ikkala jamoa a'zolari hujumkor o'yinni namoyish etishdi. Va aynan mana shu vaziyatda hakam Rustam Hamidovning bugungi o'yin yakuniga yetganligini bildiruvchi shtagi yangradi. Qadrli futbol ishqibozlari, bugungi g'alaba bilan biz NFC futbol klubi o'yinchilarini, muxlislarini tabriklaymiz va o'z navbatida Bunyodkor futbol klubini mamlakat chempioni bo'lganligi bilan chin qalbdan tabriklaymiz. Keyingi o'yinlarda ham ularga omad yor bo'lishini tilab qolamiz. Bugungi reportajimiz esa Sport telekanali transliyasi studiyasi hamda Farg'ona viloyati teleradio kompaniyasi bilan hamkorlikda tayyorlandi. Sizning xizmatingizda tasvirchi Ulug'bek Umrzoqov, rejissyor Jamoliddin Suyarov, sharhlovchilar Abdulatif Jo'rayev hamda Komiljon Jumayevlar bo'lishdi. Yana ekran orqali ko'ruvchi Jahair, salomat bo'ling. G'alaba hamrohingiz bo'lsin.